Xayrli kun, hurmatli brend hamkorlar va bugungi ikkinchi katalogning aktsentlari translyatsiyasida sizni ko'rib turganimdan juda xursandman. Bizni bu ikkinchi katalogda sevgan insonlarimiz uchun juda ko'p sovg'alar kutmoqda. Va bugun studiyamizda Oriflame O'rta Osiyo mintaqasining Oriflame Mo'g'uliston va O'zbekiston bosh rahbari Yekaterina Mamedova. Assalomu alaykum, hurmatli brend hamkorlar. Bugun bu yerda bo'lganimdan juda mamnunman. Anna, ishlaringiz yaxshimi? Juda ajoyib. Umuman aytganda, birinchi katalog juda qiziqarli bo'ldi va bizni u faol qilgan holda ikkinchi katalogga, ya'ni 21-yilga kirib borishimizga yordam beradi deb o'ylayman. Men ham bunga 100% qo'shilaman, chunki bu yil juda albatta tantanali boshlandi. Yekaterina, birinchi katalog qanday o'tdi? Xo'p, hali birinchi katalog tugagani yo'q va birinchi katalogning asosiy tadbiri, ya'ni 21-yil uchun asosiy tadbir bu top 15 ning e'lon qilinishidir. Albatta O'zbekiston uchun bu juda yorqin tadbir va bu tadbirimiz Oriflame tarixiga kirib boradi deb o'ylayman va albatta fursatdan foydalangan holda Rustam va Mahfuza Nazarovani bu yutuqlari bilan tabriklayman. O'zbekiston tarixida birinchi marotaba Global Top 15 ga bizning brend hamkorlarimiz kirishdi. Bu albatta juda ham tantanali lahzadir biz uchun. Bu albatta juda ham ajoyib natija. O'zbekiston, ya'ni Oriflame'da 63 ta mamlakatda hamkorligimiz bor va O'zbekiston 63-o'rinda bo'lganiga qaramay, bu top 15 ga, ya'ni Global Top 15 ga kirgani biz uchun juda ham quvonchli lahzadir. Biz uchun va brend hamkorlar uchun bu faxrlansa bo'ladigan natija va biz o'ylaymizki, kelajakda bizning brend hamkorlarimiz, yetakchilarimiz bu darajaga erishishga harakat qilishadi. Birinchi katalogda yana nimalarni eslashimiz, yana nimalarga ahamiyat berishimiz juda muhim. Yilni qanday boshlasangiz, yil shunday davom etadi degan fikr albatta bejiz emas va shu sababli biz birinchi katalogga juda ham katta ahamiyat beramiz. Birinchi katalog biz uchun juda katta va samarali. Bu katalogda biz juda ko'p kompaniyalarga va bonus dasturlariga ahamiyat berdik va bu dasturlarni albatta ishga tushirdik. Hozirgi vaqtda kompaniya bilan hamkorlik qilish juda ham samarali. Siz qay darajada bo'lishingizga qaramay, har 90 kunda daromad olishingiz mumkin. Bu to'rga to'r. Albatta bu maksimal darajada harakatlan kompaniyamiz. Unda faol ishtirok etishingiz mumkin va yuqori natijalarga erishish hozirda juda ham oson. Hozirgi vaqtda 2 marotaba test kvalifikatsiya qilishingiz mumkin va konferensiyada ishtirok etish hozirda juda ham oson. Albatta 23 yilda bunday imkoniyatlar bo'lganini eslay olmaymiz. Bu siz uchun juda ham katta imkoniyat. Bu katalogda bizda imkoniyatlar juda ko'p va maksimal holatda ishlasangiz albatta yuqori darajalarga erishasiz. Bizda yana 2 kun vaqtimiz bor va siz bu 2 kundan juda ham samarali foydalanishingizni tavsiya etgan bo'lardik. Va hozirda hamma brend hamkorlarga o'z maslahatimni berish niyatidaman. Bu oxirgi 2 kundan maksimal darajada samarali foydalaning va natijalarga erishing. Keling endi ikkinchi katalogimiz haqida so'z yuritaylik va ikkinchi katalogda nimalarga ahamiyat berishimiz haqida ozgina suhbat olib boraylik. Keling. Yekaterina, qanday ish tizimini qurishimiz kerak? Sizning fikringiz? Xo'p, o'sish tizimi bu juda muhim ahamiyatga ega biznes ko'rsatkich va bu ko'rsatkichga intilishimiz biz albatta
rekrutlash, faollik va yetakchilik xislatlarini rivojlantirishimiz kerak. Xo'p, rekrutlash kerakmi? Qanchalik ko'p rekrutlash kerak? Bu asosiy savol emas. Bizni asosiy qiziqtiradigan savol shundaki, rekrutlash biz uchun juda ham muhim. Bu doimiy ravishda bo'lishi lozim. Chunki ya'ni rekrutlash biz uchun havo kabi zarurdir. Demak, ikkinchi katalogda birinchi katalogdan ham bundan ham ko'p faol bo'lishimiz kerak. Ya'ni bizdan ikkinchi katalog yanada ham ko'proq faollikni talab qiladi. Bunda biz asosiy o'z faolligimizni mavjud bo'lgan bizda bor brend hamkorlariga ahamiyat berishimiz kerak. Albatta, ikkinchi katalogda juda ham ko'p qiziqarli dasturlar, qiziqarli takliflarimiz juda ko'p va men o'ylashimcha bizning brend hamkorlar yoki-da o'zi uchun xarid qilayotgan hamkorlarimiz uchun taklif qilishimiz mumkin bo'lgan juda ko'p sabablar bor. Va bu sabablardan biz unumli foydalanishimiz va ular bilan aloqada bo'lishimiz kerak. Demak, aloqaning turli xillari mavjud. Har bir inson uchun albatta aloqaning o'z turi bor, lekin biz juda ahamiyatli aloqaning bir turi bu qo'ng'iroq qilish. Ya'ni o'z brend hamkoringizga yoki boshqa insonga qo'ng'iroq orqali siz ularning kayfiyatlarini va hayotlari haqida savollar berishingiz mumkin. Sizga muvaffaqiyatlar tilab qolaman va birinchi katalogni samarali yopishingizni tilab qolaman. Bundan tashqari ikkala katalogda ham bor imkoniyatlaringizdan faol foydalanishingizni maslahat beraman va kataloglaringiz juda ham daromadli bo'lsin. Va sizga Oriflame bergan hamma imkoniyatlardan faol foydalanishingizni tilab qolaman. Yekaterina, sizga kattakon rahmat. Va endilikda keling, ikkinchi katalog vositalari haqida ozgina fikr yuritamiz va bularni batafsil muhokama qilamiz. Hurmatli brend hamkorlar, endilikda ikkinchi katalogdagi juda muhim vositalar haqida gapiramiz va ikkinchi katalogda qanday vositalardan faollik haqida so'z yuritamiz. Biz muvaffaqiyatli Oriflame biznesining ko'rsatkichlari bilan tanishishni davom etamiz. Faoliyat foizi. Keling, ushbu biznes ko'rsatkichning ahamiyati nimada ekanligini ko'rib chiqamiz. Faoliyat foizi bu o'tgan davrning faol maslahatchilarining ma'lumotlar bazasiga nisbatan joriy katalogga buyurtma joylashtirgan shaxsiy guruhdagi maslahatchilar sonidir. Agar sizning faol maslahatchilar bazangizdan 100 kishidan 70 tasi ushbu katalogga buyurtma joylashtirgan bo'lsa, bugungi kunda guruhingizning faolligi 70 ga teng bo'ladi. Oriflame maslahatchisi ma'lumot varaqasi yoki o'tgan yildagi shaxsiy rahbarlik hisoboti bo'yicha faollik darajasini baholashingiz mumkin. Ushbu misolda faollik darajasi 70 ga teng. Ushbu ko'rsatkichni qanday baholaymiz? Faoliyatning tavsiya etilgan o'rtacha foizi qancha? Faoliyatning 70 va undan yuqori darajadagi foizi nafaqat tashkilotingizning barqarorligini ta'minlaydi, balki o'sishga va yuqori daromad olishingizga imkon beradi. Faoliyat darajasi aylanmaga bevosita ta'sir qiladi. Ushbu ko'rsatkich natijalarini yaxshilash uchun biznesni rivojlantirish tizimida iste'molchilar va hamkorlaringiz faolligini ta'minlash uchun zarur choralarni ko'rish muhimdir. Keyingi mehmonimiz bu Aleksandra va Aleksandra bizga faollikni qanday qo'llab-quvvatlashimiz tavsiyalarini biz bilan bo'lishadilar. Aleksandra, demak, ikkinchi katalogda bizni nimalar kutyapti? Bu ikkinchi katalogda nimalarga ahamiyat berishimiz kerak? Assalomu alaykum Anna, assalomu alaykum hurmatli brend hamkorlar. Demak, bu ikkinchi katalogda bizni nimalar
kutmoqda. Bu katalog meni nazarimda yilning eng romantik katalogi. Nima uchun? Chunki bizni oldinda juda ham qiziqarli bayram, bu 14-fevral Sevishganlar bayrami kutmoqda. Va shu sababli bu katalogimizning mavzusi sevgan insonlar uchun syurprizlar deb nomlanadi. Va bu katalogimizda bizda bir nechta musobaqalar bo'lib o'tadi. Shu sababli men sizga Instagram sahifamizga obuna bo'lishni tavsiya etaman. Oriflame Uzbekistan Official va yangiliklarni faol kuzatib boring. Har hafta biz yangi musobaqalarni e'lon qilamiz. Aleksandra, menda sizga savol bor albatta. Bu musobaqalarda, bu konkurslarda faqat Oriflame brend hamkorlari ishtirok eta oladilarmi yoki bizning o'rtoqlarimiz, qarindoshlarimiz, yaqin insonlarimiz, tanishlarimiz ham ishtirok etishi mumkinmi? Ha, albatta. Bu musobaqalarda, ya'ni konkurslarda faqatgina brend hamkorlar emas, barcha insonlar ishtirok etishlari mumkin. Sahifamizni faol kuzatib boring. Siz juda ko'p konkurslarda ishtirok etishingiz mumkin, kompaniyaning yangi mahsulotlari bilan tanishishingiz mumkin va albatta juda yaqin orada balkim bizning brend hamkorimiz bo'lishingiz ham mumkin balkim. Aleksandra, sovg'alar qanday bo'ladi? Bu bilan ham bo'lishingiz mumkinmi? Demak, xo'p, qanday sovg'alar bo'ladi? Sovg'alarimiz bu albatta yangi mahsulotlar va hozirda bu yangi mahsulotlar haqida so'z yuritamiz va sizga tanishtirib o'tamiz. Ha, albatta. Demak, yangiliklardan, to'g'rimi? Mana bu yerda ko'rib turganimdek juda ko'p mahsulotlar bor. Bularning hammasini sinab ko'rgim kelyapti. Keling, Zavon lab bo'yog'idan boshlaylik. Bu afsonaviy lab bo'yog'i, 5tasi birda lab bo'yog'i, jilosiz metalik. Qarang, bu o'zaro juda zid bo'lgan tushunchalar, lekin shunga qaramay labda bu lab bo'yog'ining ko'rinishi juda ham ajoyib. U 50% kumush zarralaridan va 50% rangli zarralardan iborat lab bo'yog'idir. Demak, bu kumush zarrachalar labga juda ham ajoyib jilo beradi va labingiz ko'rinishi juda ajoyib bo'ladi albatta. Ha, Aleksandra, menga ham bu lab bo'yog'i juda ham yoqdi. Ayniqsa uning pushti rangi va ichidagi metalik zarrachalari va bundan tashqari men uchun juda ham muhim buning ya'ni lab bo'yog'ining upakovkasi. Juda ham jozibador upakovka albatta. Demak, agar siz bu katalogda jilosiz metalik lab bo'yog'i yoki-da 5tasi birda afsonaviy lab bo'yog'imizni xarid qilganingizda, siz atiga 100 so'm evaziga lab uchun qalam olishingiz mumkin va uning rangida albatta siz o'zingiz xohlagan rangni tanlash imkoniyatiga egasiz. Aleksandra, demak men bu katalogda o'zim istagancha, misol uchun 5 ta lab bo'yog'ini xarid qilsam, demak har bir 5 ta lab bo'yog'imga 5 ta qalamga ega bo'laman, to'g'rimi? Ha, albatta, to'g'ri. Demak, yana bir muhim narsa, sizga bir tavsiyam bor. Makeup Wizard by Oriflame ni yuklab olishingizni tavsiya etaman. Demak, bu dastur bizga nimani imkoniyatini beradi? Siz barcha dekorativ kosmetikani o'zingizda sinab ko'rishingiz mumkin. Buni faqat pomada, turli dekorativ kosmetikalarni sinab ko'rish imkoniyatini beradi. Qarang, demak, kompaniya bizga juda ham ko'p imkoniyatlar taklif etmoqda. Bu kabi, demak, Makeup Wizard kabi dasturlar. Bizning sizga tavsiyamiz, siz bu dastur bilan o'z biznes hamkorlaringiz yoki tanishlaringiz, yaqin insonlaringiz bilan bo'lishingiz mumkin. Ular bu dasturni yuklab olib, o'zlariga qulay va yoqqan rangdagi dekorativ kosmetikani tanlab olishlari mumkin.
va yana o'z suratlarini olib Oriflame Instagramiga joylashtirishingiz, bo'lishingiz mumkin. Bu Oriflame official sahifamiz. Keling, endilikda 14 fevral Sevishganlar kuniga bag'ishlangan qiziqarli mahsulotlarimiz bilan bo'lishamiz. Bu bizning yangi ifor Lost in You. Bu ifor ham erkaklar uchun, ham ayollar uchun va bu juftlik ifori. Bu ikkita iforni birlashtirgan holda bitta butun xolis hosil qilishimiz mumkin. Demak, ayollar ifori haqida gapiradigan bo'lsak, uning tarkibida qalampir va achchiq mushk ohangli iliq ifordir, ammo bunga qaramay juda sof va yorqin. Erkaklar uchun esa u juda chuqur va jozibador ifor. Tarkibida zanjabil va sandal ohanglari mavjud. Bu erkaklar va ayollar ifori bo'lishiga qaramay, mening bilishimcha, bu ikkita iforni biz tanamizga qo'llashimiz va bu ikkita iforni aralashtirishimiz mumkin va aralashtirgan holda noyob o'z iforimizni yaratish imkoniyatiga egamiz. Va to'g'ri, Anna, haqiqatdan bu iforlarni aralashtirishimiz mumkin va biz buni yuraklar birlashuvi akkordi deb nomladik. Aleksandra, bundan tashqari, ya'ni yana qanday bu katalogda qanday takliflar mavjud? Demak, noyob takliflarimiz ham mavjud. Noyob takliflardan biri bu iforning birini xarid qilganingizda siz sovg'a tariqasida atiga 100 so'm evaziga shampun North for Men yokida afsonaviy Wonderlash tush XXL 5tasi birda tushini olish imkoniyatiga egasiz. Albatta, Aleksandra, bu nafaqat o'z sevgan insonlarimizga sovg'a va albatta o'zimizga bo'lgan e'tibor va sovg'a ham deb o'ylasak bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, Aleksandra, qarang, bu katalog juda ham katta. Men katalogni bir kunlar davomida o'rganib boryapman va bu katalogda eng zo'r takliflar qaysilar? Shular bilan bo'lisha olasizmi? Demak, bu katalogda eng yaxshi takliflar, ya'ni eng zo'r takliflar bu kabi romantik mahsulotlar, krem, sovun kabi va bundan tashqari biz o'z ahamiyatimizni bizning afsonaviy iforimizga o'z nazarimizni qaratishni taklif etaman. Bu Mr. Giordani. Albatta, bu katalogda juda ham ko'p iforlar mavjud. Va demak, erkaklar uchun Mr. Giordani, ayollar uchun esa Love Potion. Bu ifor o'z nomini aks ettiradi va demak, bu Love Potion iforini tarkibida tabiiy afrodiziyaklar mavjud. Albatta, Aleksandra, men ham bu iforni juda yaxshi bilaman va bu ifor nafaqat O'zbekiston mintaqasida, ya'ni butun dunyoda juda ham mashhur. Demak, bu ifor haqida biz yana oldinda ko'p gaplashamiz, ammo bu bizning kichik sirimiz bo'lib qolsin. Demak, bu iforni siz juda samarali, ya'ni foydali narx bilan, hamyonbop narx bilan xarid etishingiz mumkin. Demak, yana bir mahsulotimiz bu erkaklar uchun, erkaklar yuz terisi parvarishi uchun bu bizning Novage seriyamiz. Demak, bu biz har doim o'ylaymizki, parvarish faqatgina ayollar uchun, lekin hozirda albatta erkaklarimiz ham o'z yoshliklarini, ya'ni terining yosh ko'rinishini saqlab qolishni istaydilar va Oriflame erkaklar uchun mana bunday Novage mahsulotlarini taqdim etgan, ya'ni taklif etadi bu mahsulotlarni va bu Novage seriyasi 4 qadamdan iborat.
Navage erkaklar uchun bu juda ham ajoyib sovg'a va bundan tashqari biz sizni Navage ayollar uchun Navage to'plami haqida unutmasligingizni tavsiya etamiz. Demak, bu to'plam tarkibi juda ham kuchli va samarali hujayralardan iborat, ya'ni ildiz hujayralardan iborat. Ildiz hujayralar bizning terimizning demak ichki qatlamlariga yetib borib, terimizni yanada yoshroq saqlashimizga yordam beradi va oddiygina 4 qadamdan iborat. Bu ham ayollarimiz uchun juda ajoyib sovg'a tariqasida taqdim etilishi mumkin. Bu demak to'plamimiz sizga doimo yosh bo'lishingiz uchun, yuzingiz yorqin va porloq bo'lishi uchun sizga yordam beruvchi juda ham kerakli vosita bo'lib qoladi. Demak, agar siz hali Navage mahsulotlari bilan tanish bo'lmasangiz va sizda bunday istak paydo bo'lsa, bu katalogda juda katta chegirmalar, 40% chegirma bilan namunalar to'plami xarid qilishingiz mumkin. Ha, albatta, Aleksandra, majmuaviy parvarish yanada samaraliroq, yanada samarali 7 marotaba samaralidir. Demak, parvarishni nafaqat bir etapi emas, 4 ta etapini olib foydalansangiz, bu juda ham katta samara, ya'ni 7 marotaba ko'proq samara beradi. Bu yerda aksessuarlar ko'ryapman, Aleksandra. Ana bu demak ayollar va erkaklar uchun klassik dizaynda ishlangan ayollar va erkaklar uchun qo'l soati. Bu dizayn juda ham oddiy va turli kiyimlaringizga, liboslaringizga mos keladi. Oriflame'dan hamma o'ziga yoqqan sovg'ani tanlashini tilab qolamiz. Aleksandra, bizda faollikni bir me'yorda ushlab turish uchun qanday vositalar bor? Birinchisi bu bizning katalog. Yana nimalar? Bundan tashqari rus va o'zbek tilida ssenariy ichida bo'ladi. Bu sizga Beauty Boxdan qanday foydalanishingizga yordam beradi. Hozir menga kim Beauty Boxni allaqachon xarid qilgan va ishlatgan? Savolimga javobni iltimos chatga yozib qoldiring. Demak, Beauty Box o'zi nima? Bu juda katta chegirmali, narxatiga 350 ming so'm mahsulotlar qutisi. Aleksandra, sizning qiziqarli suhbatingiz uchun katta rahmat va men o'ylaymanki, ikkinchi katalog bizga juda ham qiziqarli va serhosil bo'lib kelishini tilakdoriman. Sizlarga ham katta rahmat, ko'rishguncha. Спасибо, коллеги. Hurmatli brend hamkorlar, sizdan bir iltimos. Hozirda eshitib turgan va qabul qilgan vositalardan sizga qay biri juda ham yoqdi? Keling, hozir 15% rekrutlash uchun bizga yordam beruvchi vositalar haqida gapiraylik. Keling, bu haqida aniqroq suhbat qilishni boshlaymiz. Давайте поговорим об этом подробнее. Asosiy ko'rsatkich rekrut foizi. Keling, bu nima ekanligini va nima uchun uning qiymatini kuzatish muhimligini ko'rib chiqamiz. Ushbu ko'rsatkichning qiymati oxirgi katalog natijalariga ko'ra shaxsiy guruhdagi rekrutlar soni faol maslahatchilar bazasiga tengdir. Masalan, agar sizning faol maslahatchilaringiz bazasining 100 kishidan iborat bo'lsa, unda 15 ta taklif etilgan rekrutlar sizga 15 ta rekrut foizini beradi. Siz rekrut darajasini Oriflame maslahatchisining ma'lumotlar varaqasi bo'yicha baholaysiz. Ushbu ko'rsatkichning qiymatini bilish uchun rekrutlar sonini faol maslahatchilar bazasiga bo'ling. Bunday holda
rekrut foizi 15% ni tashkil etadi. Ushbu natijani qanday baholash kerak? Tavsiya etilgan o'rtacha rekrut foizi qancha? Barqaror va tobora o'sib borayotgan bizning ushbu ko'rsatkichning kamida 15% qiymatini talab qiladi. 15% va undan yuqori rekrutlashtirish biznesingizni ishonchli rivojlantirishni ta'minlaydi. Albatta, qolgan ko'rsatkichlar ham me'yorga mos bo'lishi shart. Hurmatli brend hamkorlar va ikkinchi katalogga bag'ishlangan efirimizni davom ettiramiz va bizning studiyamiz mehmonini olqishlaylik. Va qarshimda oltin ijro etuvchi direktor Rustam Sabitov. Hammaga salomlarim, rahmat Anna. Keling, hissiyotlar juda ham oshib ketyapti va men bu imkoniyatdan foydalangan holda sizni va Mahfuzani bu yutuqingiz bilan muborakbod etaman. Demak, siz dunyoning top 15 ga kirdingiz va bunga qanday erishganingiz bilan bo'lishing. Keling, bizga buni aytib bering, iltimos. Biz uchun bu hissiyotli, chunki bizga bu syurpriz bo'lgan. Anna buni biladilar. Biz bundan xabarimiz bo'lmagan. Albatta hamma oxirgi lahzalarda bunga ishonadi, ammo nima bo'lishi albatta biz uchun noma'lum bo'lgan. Bu haqida men bilmaganman. Biz juda katta ishlar qildik va bunga erishishga harakat qildik. Va mana nihoyatda bunga erishdik. Sizning jamoangiz bu yutuqni qanday qabul qildi? Biz juda ko'p xabarlar, qo'ng'iroqlar oldik. Bu juda quvonchli va boshqalarga katta motivatsiya bo'ldi. Bu davlatimiz uchun, Oriflame uchun katta faxr. Bu juda ajoyib va dunyo miqyosida ko'p davlatlar O'zbekiston davlatini o'zlari uchun boshqa tarafdan ko'radilar. Ha, albatta Anna, bu juda ham katta faxr va albatta bu juda katta mas'uliyat. Chunki biz O'zbekistonni namoyish etamiz, ya'ni O'zbekistonni boshqa davlatlarga tanishtiramiz. Bu albatta juda ham katta biz uchun bo'lgan mas'uliyat. Biz O'zbekistonni dunyo miqyosida namoyish etamiz va bu albatta juda ham ajoyib va qiziqarli. Keling endi bizga bunday muvaffaqiyatga erishish uchun qanday qadamlar qo'ygansiz, nimalardan foydalangansiz? Men mana ikkinchi katalogdagi tavsiyalar, yangi dasturlar haqida tanishtirib o'taman. Siz bo'lsa o'zingiz tomoningizdan bo'lgan tavsiyalarni, bunga qanday erishish uchun tavsiyalaringizni berishingizni so'rab qolaman. Asosiysi bu rekruting dasturi. Bizda hozir ikkinchi katalogda va avval demak amal qilayotgan dasturlar mavjud. Yangi hamkorlar uchun yoki hamkor bo'lish istagida bo'lganlar uchun shartlar avvalgiday, ya'ni sharoitlar va shartlar avvalgiday. Shaxsiy buyurtmangizni 100 ballga joylashtiring. Shaxsan yoki hamkor sifatida 3 ta kvalifikatsiya rekrutlarini taklif qiling va Low Potion iforiga ega bo'ling. Bu ifor juda mashhur, juda jozibador ifor hisoblanadi. Albatta, bu juda ham ko'p insonlarga yoqadigan ifor. Shu sababli sizga savolim, amalda rekrutingni oshirish uchun qanday faol bo'lishimiz kerak va brend hamkorlar orasida bu rekruting kompaniyasini qanday taqdim etamiz va qanday uni faoliyatini oshiramiz, qanday buni amalda qo'llash haqida o'z tavsiyalaringizni berishingizni ham so'rab qolgan bo'lardim. Eng muhim narsa shundaki,
biz bu kompaniya tomonidan ishga tushirilgan dasturlarni o'z brend hamkorlarimizga hammaga to'g'ri yetkazib berishimiz kerak va ular bu ma'lumotga to'g'ri ega bo'lganliklari haqida ishonch hosil qilganimizdan so'ng albatta bu bizning o'zimizning mas'uliyatimiz va bu imkoniyatlar bizni daromadga chiqarish uchun va unumli bo'lishi uchun albatta hammaga bir reja asosida to'g'ri va o'z vaqtida yetkazib berish bu juda ham muhim. Esda tutishimiz kerak bo'lgan yana bir muhim narsa, har birimizda biznes ilova bor. Bu biznes ilovadan faol foydalanishimiz, biznes ilovaga kirib biz faollik, filtr va sponsorlarni ko'rishimiz mumkin va har bitta sponsorga, ya'ni har bitta hamkorga biz o'z bu dastur haqida birma-bir aytib berish imkoniyatiga egamiz. Shu sababli biznes ilovadan foydalanishni ham tavsiya qilamiz. Sizga bu dastur va bu dasturda ish olib borish imkoniyatlarini, foyda tomonlari, qanday samara berishi va boshlang'ich dasturning qanday ishlashi haqida siz uchun, biznesingiz uchun kerak bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lishingizga yordam beradi. Katta menejerlarga ham rekruting taklifimiz bor va bu albatta sir emas. Buning asosiy vazifasi 15% rekrutash natijalarini nazorati va 70% faollikni kuzatib borishlari kerak. Shu sababli shartlar quyidagicha. Birinchi, katalog natijalariga ko'ra 22% darajaga chiqing va katta menejer bo'ling. Ikkinchi katalog davomida 150 ball shaxsiy buyurtma joylashtiring. Uchinchisi, demak, shaxsiy yoki taklif qiluvchi hamkor sifatida 3 ta malakali rekrutlar va albatta 15% rekrutlash va 70% faollikni bajaring. Va qolgan sovg'alarga bu toster va Mulinex choynagi. Siz bularga qo'shimcha holda Mulinex qahva mashinasiga ega bo'lasiz. Bu xuddi tort ustidagi olcha kabi bonus. Fikrlar bo'yicha katta menejerlar uchun 15-70% KPI ning ahamiyati qanchalik muhim? Albatta, biznesni yurg'izishda bir tizimga ega bo'lish va ko'rsatkichlar juda ham muhim. Yana bir marta ta'kidlab o'tmoqchiman, siz aytib o'tganingizdek, biznes dasturlari hamma hamkorlarda bor va ular foydalanish huquqiga egalar. Demak, bu dasturlardan unumli foydalanish biznesda juda ham muhim. Nima uchun bu muhim? Chunki bu ko'rsatkichlar sizga biznesda to'g'ri tizim mavjudligini ko'rsatadi, ya'ni aks ettiradi. Siz bu ko'rsatkichlar va bu ilovalar yordamida sizning biznesingiz qanchalik to'g'ri rivojlanayotganini ko'rishingiz va nazorat qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Va albatta bu ko'rsatkichlarga, bu ilovalardan foydalangan holda siz bu ko'rsatkichlarga ahamiyat bersangiz, demak biznesda o'sish zinapoyasidan tezroq o'sishingiz va qanday o'sayotganingizni ko'rish va bilishga yordam beruvchi muhim vosita. Demak, ko'pchiligimiz albatta o'z biznesimizni o'z farzandlarimizga meros sifatida qoldirishimiz mumkin. Buni hammamiz bilamiz. Shu sababli biznes ko'rsatkichlarini, ya'ni 15-70 KPI ko'rsatkichlarini ahamiyati va uni nazorat qilish bu juda ham muhim narsa hisoblanadi. Va keling, yana bir narsani qo'shib
o'tmoqchiman. Ya'ni katta menejerlar uchun demak ular rekrut qilsalar, ya'ni 3 ta malakali rekrut qila olsalar, bu deganiki siz agar o'zingiz rekrut qila olsangiz, boshqalarga ham bu o'rnak va namuna bo'la olasiz. Agar siz buni o'zingiz katta menejer sifatida amalga oshira olmasangiz, qanday qilib buni boshqalarga namuna qilib ko'rsatishingiz mumkin. Shu sababli bu juda ham muhim narsa hisoblanadi. Shu sababli birinchi narsa siz o'zingiz rekrutlang, bundan so'ng esa o'z hamkorlaringiz va biznes hamkorlaringizga buni o'rgating. Rahmat tavsiyalaringiz uchun va yana katta menejerlarimiz uchun agar siz faol bo'lishni xohlasangiz, siz top 10 talikka kirish imkoniyatiga siz qahva mashinasi va bundan tashqari top 10 likka kirish imkoniyatiga ham egasiz. Demak, qanchalik ko'p rekrutlar qilsangiz, nafaqat qahva mashinasi, bundan tashqari siz juda katta ajoyib servis egasi bo'lishingiz ham mumkin. Bu ajoyib oshxona servisimizda 20 ta buyumdan iborat. Bu o'z oilangiz bilan vaqt o'tkazganingizda bu servisni qo'llashingiz va ishlatishingizga juda qulay. Demak, hozirda kataloglar 4 taga bo'lingan holda ketayotganligi va mana bunga o'xshash juda ko'p dasturlar borligi insonga yana qayta fikrlab, qadamlarni yana boshidan boshlashga yoki faol bo'lishga yordam beradi. To'g'ri, demak, ko'p imkoniyatlar bu ko'p, demak, katta daromad degani, to'g'rimi? Eng asosiysi albatta o'zingizga oldingizda aniq maqsad qo'yib, shu maqsad tomon harakat qilishingiz juda muhim. Demak, bu maksimumda harakatlan dasturimiz 3% darajaga erishgan menejerlar uchun ekanligini hammamiz bilamiz va bunda savol tug'iladi. 3% darajaga chiqmaganlar uchun esa nima? Albatta, kompaniya har bir hamkorni qo'llab-quvvatlashga harakat qiladi, quvontirishga harakat qilgani sababli bizda katta menejerlar uchun ham juda qiziqarli dasturimiz mavjud. Demak, katta menejerlar nima qilishlari kerak? Ular o'z jamoalaridagi hamkorlariga o'sishga yordam berishlari kerak. Demak, aniq rejalari bo'lishi shart va o'z jamoalaridagi hamkorlar mukofotlar olishlariga ham yordam berishlari lozim. Yana bir muhim narsa, sizning demak o'sib borishingiz albatta bilim olish bilan bir maromda ketishi, ya'ni mashg'ulotlar va treninglarda qatnashishingiz. Va bizning tavsiyamiz 2 va 3 katalogda Go for Gold dasturida kvalifikatsiya qilishni ham menejerlarimiz, ya'ni hamkorlarimiz uchun tavsiya qilamiz. Demak, kvalifikatsiya qilishimiz uchun nimalar kerak? Albatta, 15% darajadagi menejer bo'lishingiz kerak. Shartlari juda ham oson. Demak, 2 katalogda 10% va undan yuqori bo'ling, 3 ta rekrutlar qiling. Demak, shartlari juda ham oson. Ular demak insonlar bilan, o'zlari haqida gapirayotgan insonlar bilan, ya'ni faol bo'lgan insonlar bilan o'zaro muloqotda bo'ladilar. Albatta, o'sayotgan yetakchilar orasida bo'lish bu juda ham muhim. Albatta, drive muhiti, ya'ni motivatsiya juda ham kuchli bo'ladi. Yanada, demak, katta muvaffaqiyatlar haqida gapirish vaqti keldi. Demak, bu o'zi uchun 2021-yilda yangi unvonlar olmoqchi bo'lganlar uchun dasturlar. 2021-yilda juda ajoyib dastur, bu Double Speed for Success degan dasturimiz. 2 marotaba tez muvaffaqiyatga erishish dasturi.
Bu dastur direktordan ijrochigacha bo'lgan yangi 21-yilda o'zi uchun yangi bo'lgan unvonlarga erishmoqchi bo'lganlar uchun, ya'ni direktordan ijrochi darajasigacha. O'z natijangizni takrorlang. Demak, o'z natijalaringizni takrorlash. Va albatta bu meni nazarimda eng asosiy narsalardan biri bu sayohat. Chunki sayohat juda ham tezlashadi. Tez sayohat qilishga imkoniyatingiz yanada oshadi. Chunki ko'p insonlar bu biz bilan sayohat qilishni va konferensiyalarda ishtirok etishni juda ham xohlashadi. Demak, 4 katalogda siz ham oltin ham ijrochi kvalifikatsiya tadbirlariga kvalifikatsiya bo'lish imkoniyati tug'iladi. Bu juda ham ajoyib albatta. Xo'sh, hurmatli brend hamkorlar, bizning dasturlar kimga yoqayotgani va kim uchun juda ham jozibador ekanligini, ya'ni kommentariyalarda yozib qoldirishingizni so'raymiz. Kim 4 ta katalog uchun 50% mukofot va yana qolgan 4 ta katalog uchun 40% mukofotga ega bo'lishni xohlaydi. Demak, yana hali ham sizda Tailandga borish, ya'ni sayohat qilish, kvalifikatsiya qilish imkoniyati hali ham mavjud. Demak, ijrochi direktor kvalifikatsiyasini ochish va buni 4 dan 8 ta katalog davrida ushlab turishingiz va Cape Town va Zambiyaga sayohat qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu albatta juda ham ajoyib taklif. Albatta, bu juda ham ajoyib va siz 4 ta sayohatga ega bo'lasiz. Albatta, bu hammasi bepul va bu sizning oilangiz uchun juda ham ajoyib sovg'a bo'ladi. Albatta, bu Cape Town va Zambiya. To'g'ri, buni albatta qilishimiz kerak va men o'ylaymanki, juda katta delegatsiya O'zbekistondan, Toshkentdan yoki umuman O'zbekistondan bu konferensiyaga albatta o'z mukofot va pullari bilan u yerga uchib boradilar degan niyatdamiz. Demak, bizda har xil darajadagi hamkorlar uchun turli xil tadbirlar, turli xil dasturlar mavjud. Biz hamkorlar uchun dasturlar, aksiya, programmalar taklif etamiz. Demak, har bir darajadagi hamkor uchun bizda juda ko'p bu davrda juda ko'p dasturlar, imkoniyatlar mavjud. Lekin savolim bor, siz va Mahfuza uchun aynan sizga harakatlanishingizga yordam beruvchi narsa nima? To'g'ri, bu albatta biz uchun juda muhim, lekin yana bir narsani eslab o'tmoqchiman. Biz uchun nafaqat bizga erishgan muvaffaqiyat, bundan tashqari boshqa insonlarga bu imkoniyatlardan foydalanish va qandaydir darajalarga, yuqori darajalarga erishish imkoniyatini boshqa odamlar bilan bo'lishish imkoniyati ham biz uchun juda ham muhim. Rustam, rahmat bu efirda qatnashganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirib qolamiz va hurmatli brend hamkorlar, keling bu efirimizga xulosalar chiqaraylik. Har payshanba kuni biz sizni biznes, demak Instagramda biznes akkauntimizda, biznes sahifamizda kutib qolamiz. Soat 10 da biz o'zbek va rus tilidagi siz bizga bergan savollaringizga javob beramiz. Sizda qanday savollar bo'lsa, siz bu savollarni bizdan so'rashingiz va nafaqat o'zbek va bundan tashqari rus tillarida ham o'z savollaringizga javob olishingiz mumkin. Mintaqaviy, ya'ni regional menejerlar va yetakchilar sizning hamma savollaringizga javob berishadi. Bu imkoniyatni, ya'ni ta'lim olish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Va albatta olg'a maksimumda harakatlaning, chunki siz uchun ikkinchi katalog ajoyib darajalarga, o'z xohlagan darajalaringizga erishish imkoniyatini beruvchi katalog. Siz uchun Oriflameda bo'lgan eng yorqin natijalarga erishish katalogi bo'lishini tilab qolamiz. Va albatta bu faqatgina boshlanishi bo'lishini ham tilab qolamiz. Ko'rishguncha xayr va hammangizga muvaffaqiyatlar va omadlar tilab qolamiz. Xayr.